Ustoz, men bir narsaga odatlanganman, o'qib yoki eshitib o'rganganimni eslay olmayman. Bomdod va shom namozlaridan keyin 7 marta "Allohumma ajirni minan nar" deyishni odat qilganman. Bomdoddan keyin aytilsa, shomgacha umri tugab qazo qilsa, do'zaxdan omonda bo'ladi deydi. Shomdan keyin aytsa, bomdod kirguncha qazo qilsa ham do'zaxdan omonda bo'ladi deydi. Bu biron hadisda kelganmi? Men to'g'ri eshitib amal qilyapmanmi? Maslahat beringlar, iltimos. Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Darhaqiqat hadisda Imom Ahmad, Abu Dovud va Nasaiylar rivoyat qilgan hadislarida Nabiy sallallohu alayhi vasallam kim bomdod namozidan keyin yoki shom namozidan keyin mana bu kalimalarni aytsa, o'sha odam do'zaxdan omonda bo'ladi deganlar. Bu hadisni Muslim bin Haris Taymiydan rivoyat qilingan hadis. Shu kishi aytadilarki, sahobiylardan Muslim bin Haris, Nabiy alayhissalatu vassalom shunday dedilar. Sen dedilar unga, Muslim bin Harisga, iza sallayta subha, bomdod namozini o'qib bo'lganingdan keyin boshqalarga, yoningdagilarga hali biror so'z aytmasdan oldin, boshqa odamlarga biror og'iz gapirmasingdan oldin "Allohumma ajirni minan nar" deb 7 marotaba aytgin. Ey Alloh, meni do'zaxdan o'zing panoh bergin, qutqargin deb 7 marotaba aytsang, agar bordiyu o'sha kuni kunduzi qadaringda vafot etish yozilgan bo'lsa, seni Alloh taolo do'zaxdan qutqarganlardan deb yozadi. Ya'ni do'zaxdan qutulganlardan deb yozadi seni. Hadisda shunday keladi. Nabiy alayhissalatu vassalom aytadilarki, endi yana shom namozini o'qib bo'lganingdan keyin ham xuddi shu "Allohumma ajirni minan nar", ey Alloh, meni do'zaxdan o'zing panoh ber, qutqargin, najot ber deb duo qilsang 7 marotaba, sen demak bunda ham odamlarga hech narsa demasdan oldin gapirasan, shuni shom namozini o'qib, farzini o'qib 7 marotaba "Allohumma ajirni minan nar" deb 7 marotaba aytsang, mabodo o'sha kecha qadaringda vafot etish bo'lsa, Alloh taolo seni do'zaxdan qutulganlarning daftariga ro'yxatingni yozadi yoki seni o'shalardan qutulganlardan deb yozadi deb Nabiy alayhissalatu vassalom bu Muslim bin Harisga aytganlar. Demak, savolda so'ragan kishining savolidagidek Rasululloh alayhissalatu vassalom xuddi shu narsani aytganlar. Demak, shuni aytib yursa inshaalloh xayr bo'ladi. Abu Hurayradan rivoyat qilingan bir hadisda ham xuddi shu ma'no keladi. Rasululloh alayhissalatu vassalom aytadilarki, biror bir banda qaysi kun bo'lishidan qat'iy nazar 7 marotaba Alloh taolodan do'zaxdan saqlashini so'rasa, deydilar, istajara kalimasi keladi. O'sha "Allohumma ajirni minan nar", ey Alloh, meni do'zaxdan najot bergin deb 7 marotaba so'rasa, deydilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam, o'sha paytda shuni so'raganda do'zax aytarkanki, deydilar Nabiy alayhissalom, ey Robbim, mana bu bandang, falonchi bandang sendan do'zaxdan panoh so'radi. Sen ham uni meni yomonligimdan do'zaxdan panoh bergin deb do'zax ham so'rar ekan. Banda bir kunda 7 marotaba Allohdan jannatni so'rasa, deydilar Nabiy alayhissalom, jannat aytarkanki, Alloh, falonchi bandang meni sendan so'rayapti. Sen unga meni nasib etgin deb, menga kirgizgin deb jannat aytarkan deganlar. Demak, bu fazilati bor, yaxshi amal. Shunda bardavom bo'lsa, doim aytib yursa, inshaalloh xayrli bo'ladi. Vallohu a'lam bissavob.